Dan avval yana bir ixtibos keltiramiz. Oxirgi yillarda hamma sohalar qatori din bo'yicha ham ochiqlik, erkinlik berildi. Bir nechta ilmiy markazlar tashkil etdik. Lekin bulardan xalqimizga nima manfaat bo'lyapti? Manfaat shunday bo'lishi kerakki, bu salohiyatni jamiyatga yetkazish kerak. Buxoriy, Maturidiy, Marg'inoniy kabi buyuk bobolarimiz merosiga tayangan holda jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashish zarur. Buning uchun diniy ta'limni amaliyot bilan bog'lash, ilmiy markazlarimizni dunyoda yetakchilarga aylantirish kerak, dedi davlatimiz rahbari Buxoroga tashrifi chog'ida. Va tashrif Bahouddin Naqshband maqbarasini ziyorat qilishdan boshlangani ham bejiz emas. Bilasiz, Buxoroi Sharifga odamlar sayyoramizning turli hududlaridan ma'rifat istab kelishgan. Madrasa-yu masjidlar talaba ilmlar bilan gavjum bo'lgan. Ana shunday muborak dargohlardan biri Mir Arab madrasasi hisoblanadi. Sobiq sho'rolar davrida, undan keyingi 25 yilda dinga munosabat qanday bo'lganiga shu madrasa guvoh. Davlatimiz rahbari 2017-yilda bu yerga kelib, haqiqiy ahvolni o'z ko'z bilan ko'rgach, ahvol tubdan o'zgardi. Xuddi shunday namunali sharoitni Buxoro tumanidagi Raboti Qalmoq mahallasida ham ko'rishimiz mumkin. Qisqacha aytganda, Raboti Qalmoq bugun respublikaga har tomonlama namuna bo'lishga arzigulik mahallaga aylangan. Xullas, prezidentimizning qat'iy sa'y-harakatlari bilan Buxoroning ma'naviy qudrati qayta tiklanmoqda. Hozirgi sharhimiz xuddi shu mavzuda. Dunyodagi ilk universitet qayerda ochilgan? Bu savolga ko'pchilik Misrning Al-Azhar universiteti deya javob beradi. Ha, Qohiradagi Dorul Funun bundan 1053 yil avval 970-yilda ish boshlagan. Yangi dunyoning ilk universiteti esa AQShning eng tarixiy ilmiy markazi Garvard sanaladi. U bundan 387 yil avval, ya'ni 1636-yilda tashkil etilgan. Sharq musulmon olamining eng ko'hna ilm dargohlaridan biri esa Mir Arab madrasasidir. Bu muqaddas dargoh tarixi 500 yilga borib taqaladi. Mir Arab dunyo ilm faniga, ma'rifatiga Al-Azhardan yoki Garvarddan kam hissa qo'shmaganini ko'pchilik yaxshi biladi. Endi uning qisqacha tarixi haqida. Madrasani xalq orasida Mir Arab nomi bilan mashhur bo'lgan Said Abdulloh al-Yamani 1530-1536 yillarda qurdirgan. Aslida Buxoroning Qubbatul Islom maqomiga erishida Mir Arab madrasasining hissasi beqiyos. Buning binokori Said Abdulloh Yamani Hazramovti. O'zlari Yamanning amiri bo'ladi bu kishi va 18 yoshida tasavvufga, sufiylik ilmiga qiziqib, tushlarida Samarqand va Hoji Ahror valini tush ko'radilar. Va Yamandan Samarqand tomon keladilar, izlab-izlab. Shunda Hoji Ahror valiga murid bo'ladilar, ya'ni shogird tushadilar. Va juda qisqa muddatda bu kishiga, ya'ni xat ijozat deyiladi. Bugungi tilda aytganda diplom oladilar Hoji Ahror validan. Juda qisqa muddatda qancha buyuk muftiylar bu yerda tahsil olgan. Butun o'sha mana jadid bobolarimiz Sadriddin Ayni mana shu madrasada ta'lim olganlar. Taniqli Buxorolik birinchi akademik Abdurov Fitrat mana shu madrasada tahsil olganlar. Bu Mir Arab madrasasi qurilganida oliy madrasa sifatida qurilgan. Afsuski, sho'rolar davriga kelib 1920-1930 yillarda madaniy inqilobchilar tomonidan madrasalarning ko'pchiligi buzib tashlandi. Omon qolgan ayrim maktab va madrasalar birin-ketini yopila boshladi. Mir Arab madrasasining nufuzini tushirishga ko'p va xo'p harakatlar bo'ldi. O'sha davrlarda madrasa duxovniy uchilishi nomini olgani haqida ham ma'lumotlar bor. Ochig'i, uzoq yillar e'tibordan chetda qoldi bu dargoh. Men o'zim 99 yil o'qigan bo'lsam ham, o'sha vaqtdagi madrasa o'rta maxsus hisoblangan, oliy bo'lmagan. Lekin vaholanki tarix o'rganilsa, bu madrasa oliy bo'lgan. Yurtboshimizning takliflari bilan mana oliy madrasani ham maqomi qaytarib berildi. Va bu madrasa butun dunyoda bo'layotgan noxushliklar, dinimizning noto'g'ri tushunchalariga qarshi kurashib, millatimizni yaxshilikka yetaklaydigan bir dargoh bo'lishiga umid qilaman. Buxoroda tasavvuf maktabini ochilishi, Farg'onada fiqh maktabini, Surxondaryoda hadis maktablarini ochilishi, bularni hammasi nima uchun? Faqatgina dunyoga bizda shunday maktablar bor deyish uchun emas. Ajdodlarimizning qoldirgan asarlarini o'rganib, bugun rivojlanish uchun hissa qo'shish. Bugun qilinayotgan ishlar, islohotlar go'yoki bir novdon ekish. Bu novda bir necha yilda daraxtga aylanadi. U daraxt bir kun meva beradi.
Bu ilim maskandan İslam dini ravnaqiga sezilarli hissa qo'shgan mashhur ulamolar yetishib chiqqan. Ular orasida rossiyalik Ravil Gaynuddin, boshqirdistonlik Talgat Tojuddin, chechenistonlik Ahmad Qodirov, ozarbayjonlik Alloh shukur Poshshozoda kabi ulamolar ilim olgan. Shuningdek, zamonamizning taniqli olimlari Muftiy Eshon Boboxon, Muftiy Eshon Ziyovuddinxon, ma'rifatparvar Munavvar Qori Abdurashidxonov, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf, Usmonxon Alimov va yurtimiz hamda musulmon diyorlaridagi imom xatiblarning aksariyati ham madrasaning faxriy ilmu toliblaridan. Bular biz bilgan olimlar, din peshvolari. 5 asrlik tarixga ega Dorul Fununda yana qanchadan qancha ma'lum va mashhur qori va qurrolar, olimlar tahsil olgan. Yaqin yaqingacha o'z holiga tashlab qo'yilgan madrasa bugun islom ma'rifati markazlaridan biri sifatida yangi mazmun, yangi mohiyat bilan yangi davrni boshlamoqda. Davlatimiz rahbari 2017-yilda bu yerga kelib, ahvolni ko'rgan, madrasaning tarixiy mavqeini tiklashni maqsad qilgan edi. Yana bir narsani aytish o'rinli. O'zbekistonda yangi davr boshlangandan keyin demokratik islohotlar natijasida diniy sohaga ham erkinlik epkini kirib keldi. Shu kunga qadar faqatgina ziyoratgoh sifatida qarab kelingan qadamjolar islom ma'rifatini tadqiq va targ'ib etadigan markazlarga aylandi. Misollar ko'p. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy, Imom Nasafiy nomidagi xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari, Islom sivilizatsiyasi markazi bugun dinimizga bo'lgan yuksak e'tiborning ramzlariga aylandi. O'tgan asrda maqomi o'rta maxsus bilim yurti darajasiga tushib qolgan madrasa prezidentimizning tashabbusi bilan oliy o'quv dargohi darajasiga ko'tarildi. Ota-bobolarimiz orzu qilib o'tgan tarixiy adolat tiklandi. Zamonamizdagi yetakchi oliygohlardan farqli bo'lmagan holatdagi imkoniyatlar yaratilgan bu yerda. Bu yerda o'sha ta'lim dasturlari, o'quv rejalari shunaqangi bir ilg'or tajriba asosida shakllanganligi va shu bilan birgalikda Buxoroda shakllangan qadimiy an'ana uslubi bor, o'qitish uslubi bor. Bu an'ana uslubi hozirgi kunda nafaqat bu mintaqada, balki Janubiy Osiyo mamlakatlarida, Shimoliy Afrika mamlakatlarida ham mana shu an'ana, Buxoro an'anasi, ya'ni ta'lim berish an'anasi hali hanuz davom etib kelmoqda. Va mana shu an'anani jamlagan holatda zamonaviy ta'limni ilg'or tajribalarini ham qo'llanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Talabalar uchun nafaqat bilim olish, balki talabalar turar joyini misolda ko'rishimiz mumkin yoki sport majmuasi ular uchun yaratilgan bu yerdagi imkoniyatlar, o'sha basseyn havzalari tashkil etilganligi yoki bo'lmasa bu yerdagi o'sha oshxona yoki kompyuter jihozlari, qo'yinki barcha imkoniyatlar mana shu talabalarni bugungi kunda yetarli darajada bilim olishligiga sharoitlar yaratilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Odatda madrasa deganda ko'pchilikning ko'z oldiga eski hujralar keladi. Biroq Mir Arab oliy madrasasining ichki holati va sharoitini uning tashqi qiyofasidan o'ziga xos arxitekturaviy yechimidan osongina payqaysiz. Demek Abu Hafs Kabir ko'chasi joylashgan ushbu majmua Buxoro shahrining eski shahar qismini badiiy va estetik jihatdan to'ldirgan. Bu yerda zamonaviy o'quv xonalari, yotoqxona, sport zali kabi ko'plab bino va inshootlarni ham ko'rish mumkin. Prezidentning ushbu madrasada bo'lishida ham chuqur ma'no mohiyat bor aslida. Boisi bugungidek erkinlik va ochiqlik siyosatda yot g'oya va mafkuraga, xurujlarga qarshi sog'lom va to'g'ri munosabat ko'rsata oladigan, islom dini ta'limotini chuqur tahlil qila biladigan ilm ahllariga, yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, oltin fondga ehtiyoj bor deildi madrasa yoshlar bilan kechgan muloqotda. Imom Buxoriy markazi, Maturidiy markazi, Termiziy bobomizni markazi, mana shu islom sivilizatsiya markazi, hadis markazlarini ochganlarimiz. Buni ham tagida ilohiy kuch bordan 500 yillik tarix, bu chakana tarix emasdan bundaqa madrasalar yoki bundaqa o'qish dargohlar o'zi sanoqli. Buyuk tariximizda bo'lgan Buxoriylar, Termiziylar, Maturidiylar, Nasafiylar mana shularni ilmini tashviqot qilgan davlatda adashishga yo'l qo'yishga haqqimiz ham yo'qlar. Bilimim bor imom, bilimim bor mudarris, bilimim bor talaba hech qachon xor bo'lmaydi. Bilasizmi? Men har safar aytamanki, suvda cho'kmaydi, alovda yonmaydi. Bitta narsa. Bilim. Prezidentimiz oliy dargohda ta'lim olayotgan insonlarga kelajakda ma'naviyatimiz, ma'rifatimiz uchun ko'p yillar xizmat qilishi uchun va qolaversa yod g'oyalarga qarshi kurashish uchun imom xatiblarimiz nafaqat diniy, balki ham diniy ham dunyoviy ilmlarda peshqadam bo'lmoqliklari uchun ana shunday go'zal bir madrasani yaratib berganliklari biz bundan juda bir mamnunmiz. Xudo xolasa kelajakda biz yoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazib va ularga sof aqidani yetkazishga beminnat xizmat qilmoqlikka biz tayyormiz. Oliy madrasa 200 o'ringa mo'ljallangan. Talabalar Qur'oni Karim, hadis, fiqh, islom tarixi, arab tili, sarf va nahv, ona tili va adabiyot, ingliz tili, fizika, matematika, jug'rofiya, astronomiya hamda informatika kabi fanlarni o'rganishadi.
Mirarab Oliy madrasasi hozirgi kunda zamonaviy, har qanday sharoitlarga ega bir chiroyli binoga ko'chib o'tdi va bu bizlarga hozirgi kunda yanada kuchliroq, yanada jo'shqinroq o'qishlikka shart-sharoit yaratib berildi. Sport zal bo'lsin, o'quv xonalarida kompyuterlar, proyektorlar, aqlli doskalar va shunga o'xshagan har xil qurilmalar o'rnatilgan. Oliy madrasamizda xoh dunyoviy bo'lsin, xoh diniy bo'lsin, juda ham ko'p ilmlar bir qatorda o'rgatilib boriladi. Ular masalan matematika bo'lsin, geografiya bo'lsin, aqida, tafsir, hadis fanlari bo'lsin, hammasi dars yo'nalishida berib boriladi. Bularni diniy ma'rifiy sohaga qaratayotgan e'tiborlari samarasi deb o'ylayman. Hozir bilim yurtida 100 dan ortiq talaba o'qiydi. Ularga 23 nafar malikali mudarris va o'qituvchi ta'lim tarbiya beradi. O'qish muddati 4 yil. Madrasani bitiruvchilarga islomshunoslik, imom xatib va arab tili o'qituvchisi mutaxassisliklari bo'yicha diplom beriladi. Madrasa kutubxonasi ham ko'rkam. Bu yerda nodir qo'lyozmalar, manbalarni ko'rish mumkin. Yangi qiyofa va mazmun kasb etgan Mir Arab Oliy madrasasi nainki Buxoroning, balki O'zbekistonning islom dunyosidagi nufuzini yanada yuksaltirishga xizmat qilishi shubhasiz. Raboti Qalmoq, quloqqa xush yoqadigan nomi, Buxoroning tarixi ming yillarga borib taqaladigan mahallalardan biri shunday atalgan. Lekin uni ko'pchilik madaniyat nomi bilan taniydi. Yana ham aniqrog'i tanir edi. O'tgan zamonda aytayotganimizning sababi bor. Paxta yetishtirish deysizmi? Bog'dorchilik va chorvachilikda nafaqat Buxoroda, balki respublikada shuhrat qozongan madaniyat qishlog'i keyingi 30 yilda suvga tushgan toshdek g'oyib bo'ldi. Ya'ni hudud 80-chi yillar ruhida qolib ketdi. Bu yerga ilk bor kelgan odam o'tgan asrga tushib qolgandek his qilardi o'zini. Keyingi 30 yilda birorta yangi bino qurilmadi. Bunday e'tiborsizlik odamlarning turmushida, kayfiyatida aks etardi. Mahallada ishsizlik eng og'riqli masalaga aylandi. Bu muammolarning yagona yechimi esa xalq ichiga kirish, quyi tizimdagi ishlarni manzilli yo'lga qo'yishni taqozo etardi. Davlat rahbarining bu xalqparvar siyosati Raboti Qalmoq mahallasida qisqa fursatda amalga oshirilgan bunyodkorliklar misolida o'z ifodasini topdi. Respublikamizning hech yerda analogi bo'lmagan kompleks mahalla markazi vujudga keldi. Ancha qiyinchiliklar bo'ldi qizim. Har tomonlama xalqimiz qiynaldi. Ishlash joylari kam edi ayollarimiz uchun. Taqqoslasangiz hozir nimalar bo'lmayapti? Shu 5-6 yildan beri xalqimizning farovonligi juda ham yaxshi bo'ldi. Qaysi xonadonga kirsangiz o'sha yerda bir ijodkorlik bor. Mehnat qilib rezorni tiklash bir imkoniyati bor, lekin bunga ham kim sabab? Prezidentimizning mana shu chiqargan farmon qarorlari, bergan imkoniyatlari, Buxoro viloyatidagi o'zgarishlarni ko'rib, to'g'risi quvonganimdan ko'zlarimga yosh keldi. Qarang, xalqimiz uchun shunchalik imkoniyat yaratib berildi. Prezidentimiz kelib xalq bilan muloqotda, ular bilan kamtarona suhbatda bo'lishlarining o'zi men o'zim necha yillar orzu qilganman shuni. Endi mahallaning eski ko'rinishidan asar ham yo'q. Bu yerda tekstil korxonasi, mono markaz, madaniyat uyi, mahalla muzeyi, tadbirkorlar markazi, biznesga xizmat ko'rsatish maskani, maishiy savdo markazi, yangi bog'cha, maktablar qurildi. Mahallaning yangi binosi, otaxonlar choyxonasi, kutubxona, sport maydonchasi, hammom va xiyobonlar bunyod qilindi. Xullas, ko'ngli ochiq, dilgash mahalla ahli uchun bugun zamonaviy sharoitlar yaratildi. 9 mingdan ziyod aholiga ega mahalla binosi 80-chi yillarda qurilgan bo'lib, yillar davomida nurab, ta'mirtalab holatga kelib qolgan edi. Mahalla binosi mukammal qayta ta'mirlandi. Bino shunchaki savlat to'kib turishni emas, xalqqa xizmat qilishi nuqtai nazardan qayta loyihalashtirildi. Masalan, bu yerda ilk marotaba nodavlat shakldagi Buxoro tumani madaniyat tarixiy muzeyi tashkil etildi. Tasavvur qiling, endi mahallaning ham o'z muzeyi, tarixidan so'z ochuvchi maskani bor. Shuningdek, mahalla binosiga kutubxona, huquq-tartibot maskani, shaxmat to'garagi, sektor rahbari, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi xonalari, faollar zali joylashtirildi. Ya'ni hammasi bir joyda. Ma'naviy barkamollik uchun yaxshi tarbiya, bolalikda olingan mustahkam bilim zarur. Shu bois yillar bo'yi qarovsiz yotgan bino mukammal ta'mirlanib, maktabgacha ta'lim tashkiloti tashkil qilindi. Bog'chada 100 nafarga yaqin bolalar tarbiyalanadi. 25 yildan beri shu mahallaga men yashayman. Bunoqa o'qni narsani biz ko'rganimiz yo'q. O'z binolar shunday ko'rasiz, shunday oppoq. Inson qadrini topyapti, biz shundan mamnun. Avvalgi zamondan ko'ra hozir 100% zamonamiz o'zgargan. Ana binolar bor, ana ishxonalar bor, ana xudogash bog'chalar bor, maktablar, doktorxonalar bizga ro'zi. Endi mahalla aholisining biror yumush bilan yo'l qatnashiga ehtiyoj qolmadi. Aholi va tadbirkorlarga xizmat ko'rsatish markazida davlat hamda bank, kommunal sohaga oid xizmatlar ko'rsatiladi. Natijada hudud aholisi va tadbirkorlarni tuman markaziga va viloyat markaziga qatnashi uchun sarflanadigan vaqtlari tejaladi. Ya'ni markazda bir kunda 100-150 dan ortiq aholi va tadbirkorlarga davlat xizmatlari ko'rsatiladi. Bizning mahallamizda boshlagan vaqtimizda 397 ta ishchimiz bor edi. Hozir mana 1 yil davomida harakatimiz natijasi bo'lib
unga berilgan kreditlarimiz, bandligini ta'minlaganmiz, subsidiyalar ochganmiz, o'z-o'zini band qilganmiz, legallashtirganimiz evaziga hozirda 66 ishsiz qolyapti. Bu yilda bizning mahallamiz xudo ishsiz qolmaydi. Mahallaning eng muhtasham binolaridan biri sifatida qad rostlagan ko'rgazmalar zalida tumandagi tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar ko'rgazmasi o'tkaziladi. Shu yerning o'zida tashkil etilgan o'quv markazida xorijiy tillar va tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish istagida bo'lgan 100 dan ortiq fuqarolar kasb hunarga o'qitiladi. Bu joy yirik tadbirkorlik uchun asos bo'ladigan biznes g'oyalarga doya bo'lsin ajab. Mahallaning eng fayzbob go'shalaridan biri nuroniylar maskani. Bu joyni tom ma'noda tarbiya, ma'rifat bulog'iga o'xshatish mumkin. Nuroniy otaxon va onaxonlar o'zlarining boy tajriba va saboqlarini yoshlarga o'rgatadigan manzilga aylandi. Yaqindagina ish boshlagan bu kafe esa yoshlarning sevimli manziliga aylanib ulgurdi. Buxoro tuman yosh kitobxon tanlovidan g'olibman. Bu yerdagi kitobxona ochilishidan juda ham xursandman. Bizning mahallamizda oldin kitobxona yo'q edi, endi ochildi. Lekin har kun gavjum bu yerda kitobxona. 2000 dan ortiq kitob bor. Bunday kitobxonalar ochilishi bizning yoshlarga motivatsiya beradi, qandaydir bir jihatdan maqsadimizni aniq qo'yishimizga yordam beradi. Raboti Qalmoq mahallasi ahlining bugun dimog'i choq. Ko'z o'ngida lahza sayin yuz berayotgan o'zgarishlarni ko'rish har qanday insonda rozilik hissini uyg'otadi. Yana bu o'zgarishlar ijodkorning shaxsan o'zi tashrif buyursa. Hayajonim hozir cheksiz. Suhbat qurdik bir piyola choy ustiga. Yuzma-yuz gaplashib o'tiribman, juda ham samimiy inson ekanlar. Qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti yoshlarga, xotin-qizlarga, sog'liq sohasida. Men o'zim savdo bilan shug'ullanaman. Ilgarilari uyga savdo qilish mumkin emas. Mana bu mumkin emas, bu mumkin emas degan gaplar bo'lardi. Hozir xudoga shukr, mehnat qilayotgan odam hech kim kam bo'lmaydi. Dehqonchilik qilaman, ishxonamda bodring yetishtiraman. Chorvam bor. Qancha ko'p ishlasak o'zimiz uchun, birov uchun emas. Yana hayajonim shundaki, o'g'lim Rossiyada 4 yil yurdi. Faqat u farzandi chetda yurgan ota-ona his qiladi buni. Qanday, nima qilyapti? O'tgan yili keldi, mana 2 oy bo'ldi, uylantirdik, uyli joyli bo'ldi. Mana prezidentimiz kecha aytdilar, "Sen nimaga qiziqasan?" O'g'lim shu kompyuter sohasida qiziqishi bor. Prezidentimizga aytdim, "Men mana shunga qiziqaman. Universitetga topshiruvdim. Rossiya bormasdan oldim, o'ta olmadim. Shu uchun endi bu yil yana bir harakat qilaman." deganlarda aytdilar-ki, "O'qish bo'lsa, men yoshlarga qancha bo'lsa yordam qilaman." Pulatovlar oilasi halol mehnati, olijanobligi bilan mahallada hurmat topgan. Erta tongdan kun botgungacha oila sohiblarining deyarli bo'sh vaqtlari bo'lmaydi. 15 sotixli hovlisidagi tomorqada issiqxonada ishlashadi. Chorva, parranda, asalari kabi xazinalar ushbu xonadonning fayz va barokatiga kafil. Xonadon bekasi Saodat opa ko'p yillardan buyon maktabda o'qituvchilik qiladi. Yoshlarga ilm va ma'rifat ulashish barobarida oila parvarishida ham ko'plarga andoza. Bir ayolga kerak bo'lgan baxtni hammasi borligidan Xudoga ming qatli shukr. Oila tinch, jamiyat tinch, jamiyat tinch, davlat tinch. Demak, bu oila ham bir davlat hisoblanadi. Biz shu oilada shu jipslikni men o'zimda his qilib bilaman. Shu bilan men faxrlanaman. Shu bilan zavqlanaman. Yo'lingiz tushganda bir Rabot Qalmoqqa siz ham keling. Bu yerdagi infratuzilma obyektlarini o'z ko'zingiz bilan ko'ring. Shunda fikrlarimiz, yuqoridagi mulohazalarimiz mubolag'a emasligiga amin bo'lasiz. Va eng muhimi, eng asosiysi buni Rabot Qalmoqlik vatandoshlarimizning har biri o'z hayotida, o'z turmushida his etib yashamoqda.